Tradingda challenge degan narsa bor. Endi buni ko'pchilik razgon pazgon deydi forexchilar, lekin kriptoda bu narsa challenge, как положено challenge qilib boshlab boriladi. Ya'ni kichkina summa, bitta summa olinadi, shu summani har bitta depozitni ustiga qo'yib savdo qilinadi. Masalan, siz aytaylik 20% foyda oldingiz bozordan, $100 depozit qilgan bo'lsangiz, 20% 120, keyingi savdongiz $120 bilan boshlanadi. Mana shunday qilib savdo ochiladi. Biz buni masalan qilib kelganmiz, lekin bundan ham kichkina summa, $50-20 juda katta narsa qilmaymiz. Kerak emas bu narsa. Masalan, oxiri baribir minusga taqalishi mumkin. Shuning uchun kichkinaroq risk, как положено bitta strategiya bilan bir xil ishlab kelganmiz. Mana ko'rishinglar mumkin bizani shu Telegramdagi gruppamiz. Masalan, OP coin'iga $50 risk qilganmiz, 20% qilib olib ketganmiz. Stop loss'imizni o'zi 15%, 20% stop loss bo'lgan. Nu ko'rishinglar mumkin, $328 gacha borganmiz. Mana shunaqa challenge qilib. Nu bu bitta strategiya, kirishinglar mumkin, ko'rishinglar mumkin. Hamma narsa spot narsalar bilan masalan bitta savdo tashlanadi, masalan mana tipi, stop loss hamma narsa bo'ladi. Sizlar ham bu o'sha challenge qilmoqchimiz, yana boshlaymiz. Nasib sizlar ham qo'shilmoqchi bo'lsanglar, bemalol bog'lansanglar, nasib birgalikda challenge qilamiz.